Dadasi, tabriklayman, права oldim. Voy, zo'ru, endi права ni yuvish kerak. Aha. Mana dadasi, yuvdim. Aytganingda kir sovun bilan порошок olib kelib berardim, yaxshiroq yuvilardi. Endi haydatasizmi mashinangizni? Man senga ishonmayman. Oldin sani o'zim sinovdan o'tkazib, keyin beraman mashinani. Birinchi o'rinda ayol kishi haydaydigan mashinani orqasiga har ehtimolga qarshi ayollarning tuflisi bilan o'quvchini qo'yish kerak. Xo'p, hozir. Bo'ldi dadasi, tayyor. Серьезный? Qani? Nima bu? Tufli, o'zingiz aytdingiz-ku. Bu mayli. A bu kim? Assalomu alaykum. O'quvchi. Ketdingmi endi? Bo'ldi, hayda mashinani. Haydash kerak, haydamasa yurmaydi. Ket, yo'qol. Dadasi, haydasam ham yurmayapti-yu. Men adashdim. Hali beri mashinaga o'tirmas ekanmiz. Sen hali yo'l chiziqlari, belgilarini ham bilishni yorvarsang kerak a. Menga zebrani ko'rsatchi. Endi ja tuppa ko'ryapsiz dadasi, mana. Obbo, benzin kam qolibdi-yu, заправка qilib olaylik, Guli. Bu yerga nega keldik? A заправка qilib olaylik dedingiz-ku. Boring, kirib chiqing, kutib turaman. O, mashinalarni ko'ryapsanmi? Qara nomeriga. 40, ana 50, ana 60, 70 deb yozib qo'yibdi. Shu nima degani? Ha, shunda 40, 50, 60 tezlikda yuradi deganimi? Mana bu hamma knopkalarni bilsang kerak. Signal chalchi. Xo'p, O, молодец. Yop endi buni. Hozir. Voy, qoyilman. O'chir. Voy, onasini emsin. Qani, portlatib yuborchi, qanaqa bo'lar ekan? Dadasi, mashinamni haydataman dedingiz, esingizdami? Yo'q, e. Kaytda emasmidi bunda? Nima deysiz? Yo'q, hech narsa. Mayli, yur. Ha, sen osonroq haydashing uchun avtomat коробка bo'lishi kerak. Aha. Qaq ketdi bu. Dadasi, mana. Nima bu? Avtomat коробка, o'zingiz aytdingiz-ku. Bum bum. Voy, nimaga ikkita? Yana bitta pedal qani? Man olib otib yubordim. Voy, bering, bo'lmasa bo'lmaydi. Xo'p, avtomat. Nima avtomat? Mani otaman deb qo'rqitmoqchimisiz? Man haydayman, siz rul ushlab ketasiz. Voy, jinnimisan? Ha, o'zingiz aytgansiz, oilada rul erkak kishida bo'lishi kerak deb. Bitta shuni eslab qolsan, a? Bu nima? Qara, yaxshilab eslab qolishing uchun. Bunisi san, bunisi oying. Ha, qanaqasiga? Tormoz bilan gaz demoqchiman. Sanga qaysi belgi yoqadi? Chapga yurmang degan belgi. Ha, menga P. Nima? P boru parking. Стоянка ni belgisi o'sha yoqadi. Bo'ldim dadasi, uyga qaytamizmi? Yo'q, bugun uyga qaytmaymiz, ko'chada yotib qolamiz. Dadasi, ko'chada yomon mashina ko'payib ketibdi, a? Ha, nima qilay? Aytaymi, haydamasinmi? Voy, gapingizga kirishadimi? He, tarqalinglar. Hech kim mashina haydamasin. Xotinim aytyapti. Ot.